Bunaqa padachalarni ko'rgandan keyin og'zingiz ochilib qolishi aniq. Va'da qilingandek Soul kafega borib ko'ramiz. erkak bitta gapiradi. Va'da. Maxim Gorkiyda joylashgan Soul kafega yana qaytib keldi. Atmosfera haqida ortiqcha gapirib o'tirmayman. O'zingizlar kelib ko'zingizlar bilan ko'rishingizga arziydi. Salqin bo'lsa ham toza havoda o'tiramiz deb adyollarga o'ralib olib tashqariga joylashib oldik. Och qoringa shirinlik yaxshi ketmaydi deb boshlanishiga bitta indiyakali salad, bitta steak riba, farel e'tibor. Hammasini mazasi o'tgan safardagi zo'r. Asosiy maqsaddan chalg'amasdan shirinliklarga o'tamiz. Shirinliklarni boshlashimdan oldin bitta shiringina like bosib qo'yasiz. Birinchi desertimizning podachasi ham nomi ham ajoyib. Pirati Ukrali Davidu Florensi. Videoni ne qalam ko'rib o'tiribsiz? Tez pochchamga tashlamaysizmi? Yaxshi ko'rsalar olib beradi bitta shunaqasini. Bu shirinlik nomini o'zbekchaga tarjima qilishga erindim. Bilsanglar o'zingizlar kommentariyga yozib ketinglar. Ikkinchi shirinligimizning podachasini rostakasimiga yondirib olishdi. Bunisini nomi Masteri Margarita. Ichida mazasi bo'yicha menga eng ko'p yoqqani aynan mana shu shirinlik bo'ldi. Va nihoyat 3-qahramonimiz ham yonimizga yonib keldi. Uni ham nomi ajoyib. Banana drama. Kuzda salqin havosida mashinadan bitta, bunisidan bitta olib, yoningizga kelaymi olib, issiq joy bilan simirib, mazza bo'lsa kerak. Bu videoni kechpat ko'rayotgan bo'lsangiz, mana so'kmanglar iltimos. Sizlar bu videoni juftliklarga tashakkurninglar uchun bizning limonchoy sirpantirib duo qilib ketding. Lokatsiya Telegram kanalida bor.